Bir qadrdonimiz aytadilarki, bir kun masjidimizga bir mayitni olib kelishdi peshin mahaliga. Ertaroq olib kelib qolishgan ekan, o'g'li oldimga kirdi. Dadam bo'ladilar bu o'lik mayit, janozaga olib chiqilgan odam. Hojilarga borganlar, umralar qilganlar, xayr saxovatlar ko'p qilganlar. Sizlarni masjidlaringda 5 mahal namoz o'qirdilar. Ko'p menga o'zlari o'qiydigan joyda men shu yerda turib o'qiyman namoz dirdilar deb joyini ko'rsatsa, imom, "Ey hoji akamni men tanirdim, yaxshi odam edilar, nima bo'ldi?" 2 oy oldin bizni boshimizga katta qarz tushib qoldi. Juda ham katta qarz. Uzib 10 000 dollar qolganda hech ham bir ilojini qilolmay qoldik. U qo'shni, bu qo'shni, u qarindosh, bu qarindosh hech kimdan topilmay qoldi. Oxiri dadam rahmatlik ko'chamizni boshidagi magazinchi hoji akani oldiga chiqdilar. Hoji aka bilan gaplashsalar, "Mayli men beraman, Xudo uchun beraman. Befoiz, beevaz beraman. Faqatgina bitta sharti bor-da." "Ha, nima sharti?" "Uyingizni meni nomimga o'tkazib berasiz" debdi. Notarius xizmatini to'laysiz, yana qaytarib olayotganingizda ham notarius xizmatini qilsangiz, mendan sizga yordam 10 000 dollar vaqtida bersangiz bo'ldi, hoji aka. Xo'p bo'ladi. Uy hujjatlarini olib chiqib, notariusda oldi sotdi qilib, hoji akani nomiga o'tkazishibdi magazinchini. Xudoni qudrati bilan deyapti o'g'li. 10 kun, 15 kun o'tganda uyimizni pul bosib ketdi deydi. Kechasi kunduzi pul kiryapti deydi. Aytilingan joylar, qilingan ishlardan shunaqa pul kirdiki, katta umumiy qarzimizdan 10 barobar katta pul keldi deydi. Chunki niyat berishligida deydi. 10 000 dollarni olib ajratib, magazinchi hoji akani oldiga vaqtidan oldin chiqib, "Hoji aka, mana rahmat, bizni xijolatchilikdan chiqardingiz, men 10 000 dollarni olib qo'ying" desa, "Nima deyapsiz? Ha, qarzim esa qarz bas. Qarz bas desa nimani tushunadi? Zakoti deb tushunadimi? Chunki zakot o'zini joyini topmayapti-da, qaytdagi bir ablahlarni xonadoniga kirib boryapti-da, Alloh o'zi saqlasin. Endi qarangki, nima bo'ladi hoji aka desa, uyingizni men sotib olganman debdi. "Ey hoji aka, bu uyim Toshkentdagi Parkent nimasida 300 000 dollarlik joy bu. Unaqa 10 000 dollarlik bas, bor xohlagan joyingga bor. Qog'oz gapiradi, men oldi sotdi qilib olganman, bor yo'qoldi haydab yuboribdi." Eshik tagiga chiqib, mol achchig'i, jon achchig'i o'ylanib o'tirib, bola chaqasi bilan, kelin, nevaralar bilan ko'chada qolishligini o'ylab, gursatib yiqilibdi-da. Og'zidan oq ko'pik kelib, doktor chaqirib, doktorga olib borsa, insult bo'lib qolibdi. 3-4 kun yotgandan keyin doktor chaqirib, davo oldiga yurmayapti, olib ketaveringlar, o'lib qolsa qiynalasizlar. Uyga borganda o'lgani yaxshi, chunki hujjatlar kam bo'ladi deb uyga javob berib yuboribdi. Xotinini chaqirib, xotiniga bitta varaq, ruchka, konvert olib keling debdi. Xotiniga aytib turibdi, yozibdi. O'g'lini chaqirib, "O'g'lim, shu omonat shu magazinchiga berasan, men o'lganimda yuvib kafanlab masjidga namoz o'qigani chiqib ketilayotgan paytda magazinda oldiga to'xtaginda shu xatni magazinchi hojiga berib qo'y" debdi. "Dada, hali yoshsiz, tuzalasiz, qancha odam tuzalgan bu kasaldan. Siz yoshingiz katta bas bo'lsa, o'lim haqki o'g'lim. Bugun bo'lmasa ertaga, ertaga bo'lmasa bir kun emas, bir kun o'limni men totaman-ku." O'g'liga taskin beribdi. 2 kun o'tgandan keyin hoji aka o'libdi-da. Yuvilib, kafanlanib, o'lik toshiydigan mashinada namozga olib chiqib ketishayotib, magazinni oldiga mashina to'xtaydigan joyga qo'yib, hoji akaga berib qo'yay xatni deb yugurib kirib hoji akani chaqirsa chiqibdi. "Dadam shu xatni sizga beruvdilar, o'qirkansiz." Shunday xatni ochib, o'qib, u ham orqasidan gursatib yiqilibdi. Nimaga bu hoji aka ancha munchaga yiqilmas edi, bu xatda nima deb yozilgan ekan deb xatni ochib o'qisa, xatda yozilgan ekan: "Hoji aka, siz aytgandek men bu dunyoda boradigan odam topolmadim oldiga. Hech kimga bir gapni gapirolmay qoldim. O'zini huzuriga ketyapman, haqni huzuriga. Ilojini qilsangiz bormen" debdi-da. Kim ilojini qilolmaydi? Kim ilojini qiloladi bormaslikni? Orqasidan ham mana ketdi-yu asrga to'g'irlanib.